Yer mülklər içində ən qadirlisidir. Yer xalq boyligi. Tarixda məlum ki, hər bir qarç yer üçün dövlətlər ortasında ayovsuz janglar keçgan. Ular öz yerini himoya qilish və avlodlarga özlərindən buyuk vatan qaldırış üçün şanlı toqnashuvlarni başdan keçirgan. Yer er kishining faxri, g'ururi sanalgan. Asrlar silsilasida yangragan yer sotgan er bo'lmaydi naqlning ma'naviy o'q tomiri ham shunda. Yerga birni eksang, u minglab mo'jizalar, ne'matlarni tortiq qiladi. Ona tabiatni, yerni sevish vatanparvarlikning yuksak belgisidir. Yerni asrab avaylashda hamma birdek mas'ul, birdek javobgar. Yerga qanday munosabatda bo'lsak, u bizga shunday hayotni hadya qiladi. Yerga munosabat, elga munosabat. Yerdan noqonuniy foydalanishga, o'zboshimchalik bilan uylar qurishga hech kimning haqqi yo'q. Yer insonlarning umummilliy boyligidir. Nisbatan oqilona munosabatda bo'lish, muhofaza qilish bizning fuqarolik burchimiz. Eng muhimi kelajak avlodlar oldidagi mas'uliyatimizdir. Unutmang, noqonuniy tarzda o'zboshimchalik bilan imorat qurish davlat tomonidan ta'qib qilinadi.